Salom do'stlar, men siz bilan Toj. Bugungi videomizni ham boshlab oldik. Bugun parkurlardan o'tib ko'ramiz va men yolg'iz emasman va do'stim Luna bilan birgaman. Unda bo'lmasa ketdik. Birinchi parkur desert, ya'ni cho'l. Xo'sh, o'zi kirishdan ma'lum cho'lga o'xshashyapti. Xo'sh, va biz cho'ldan o'tamiz. Xo'sh. Video yoqayotgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Va yana videolar ham olib chiqamiz. Xo'sh, bu parkurimizni tugatdik va ikkinchi forest, ya'ni o'rmon degani. Hozir biz o'rmon zonasidan o'tamiz. Bu do'stim ham men bilan tezda kelib olibdi. Xo'sh. Xo'sh, va oxirgisi shu yerdan o'tamiz va uchinchi parkurga keldik. Qani, ketdik. Wild West. Bu ham cho'l degani. Bu do'stim ham men bilan teng yuryapti. Uning ham omadi kuchli va yaxshi o'ynaydi. Lekin mendan biroz kamroq. Xo'sh. U hozirda pro. Xo'sh. Bola, obuna bo'lsanglar, shu tosh zonasidan ham o'tib ko'ramiz. Qani bo'lmasa ketdik. Temple, tosh. Xo'sh, qani. Yo'q, birinchi imkonimizni o'tolmadik. Xo'p. Yaxshi, xo'p. Do'stimiz ham eson-omon yetib kelibdi toshli zonaga. U o'tishga biroz qiynalyapti. Va men tugatdim. Va you win. Xullas, obuna va like tugmasini bossangiz, muz zonasiga ham kiramiz. Sizlar bilan Touch.